chunki u davlatga kirib olib keladi oilasini boqadi qiynalib bo'lsa ham siz nima qilyapsiz o'tirib olib g'iybat qilib o'tiribsiz sizga o'xshagan nomlar umuman kerak yo'q bor borku nolga teng sizga o'xshagan domlalar dalla galla laganbardor paxtachilar podshohni so'kib bo'lmaydi dedi. shu gap ijtimoiy tarmoqlarda salohiddin domilla ko'plab hali cho'pchak afsonalar bilan tanilgan domilla pо faкtu bilmadim kim qanday qaraydi уже har bir narsani qandaydir limiti bo'ladi qo'og'iga olsinlardedim bo'lmayapti assalomu alaykum azizlar sizlar bilan kamina mustafo ismoil va sizlar mustafo best kanalini kuzatmoqdasiz demak azizlar bugungi videomiz juda ham dolzarb mavzular bo'ladi ya'ni ikkita betayin kimligini yuzini fosh qilib beramiz demak azizlar biz videoni boshladik demak bugungi videomizda sizlarga ikkita betayin blogerlarning kimligini biz musulmon va o'zbek zamon musulmonlarini miyasini zaharlashga urinayotgan ikkita blogerni yuzini basharasini ochib beraman bular kimlar ya'ni birinchisi ko'pchiligimiz tanisa kerak o'ziga yarasha obunachisi bor o'ziga yarasha prosmotrlar yig'gan bir betain bloger ya'ni iskandar makaroniskiymi makadoniskiymi mana shu bola ikkinchisi kuch degan bir kichik kanalcha bor ozodjonmisan ozodbekmisan ozod toymisan bilmayman mana shunaqa ikkinchi mana shu bola bu bolalar nimaga haqoratlayapman nima uchun betayin deyapman hozir aytib o'taman bu betayinlar bizning ahli ilmlarimizni olim ulamolarimizni ku'rakda turmaydigan so'zlar bilan haqoratlagan astag'firulloh men o'zimni olim yoki katta ulamoman deb de aytmayman lekin ahli ilmlarimizdan shunday so'zlarni eshitganmanki ahli ilmlarni haqoratlash ahli ilmlarni so'kish kufur degan so'zlarni dalili bilan eshitganman bu bilan nima demoqchiman ahli ilmlarimizni ahli ilmlarni haqoratlasangiz kufr keltirib astag'furulloh kofir bo'lib qolishligingiz mumkin qaysi biringiz haqorat qilgan bo'lsangiz kalima qaytarib oling tushunyapsizmi kalima qaytarib oling bu hozir ozodbek haqida ozod haqida gapiraman o'ttiz yildan beri nima ish qildilaring deb aytibsan vaще tushunmadim sen nima ish qilding rossiyada qaysidir burchakda qaysidir kavushni ichida yashinib o'tiribsan sen nima ish qilding bizni o'zbekiston uchun nima ish qilding nima ish bajarib qo'yding jon domlon rasmga qo'yib qanaqa haqorat so'zlar bilan haqoratlabpsi sen ilos ozor qanchadan qancha yetimlarga yetimlarni boshini silagan qanchadan qancha foydasi tekkan qanchadan qancha insonlarni hidoyatiga sabab bo'lgan inson allohni tanishida qancha foydasi tekkan insonlar ahliy ilmlarimizni haqoratlashga vash yo'q yo'qsizlar qancha foydasi tegayotganini bilasizlarmi o'zi agar ahliy ilmlarimiz bo'lmaganida beteng tiktokkerlarga o'xshab qolardilar ikkinchisi og'izdan biror marta yaxshi so'z chiqmaydigan so'kinishdan <two> buyog'ini boshqa narsani eshitmaysiz videolarni hammasini ichida birorta odamga manfaati yetadigan yaxshi ma'noda manfaati yetadigan videoni hech qachon ko'rmagansiz wow. ko'rishligingizga ham ishonmayman bu kim iskandar makadoneskiy iskandar madonelskiy tushunsa bo'ladi nima uchun ahliy ilmlarimiz nima uchun nima uchun haqoratlalayotganini tushunsa bo'ladi bu so'zlarni nimaga aytyapman hozirgi videoda bilib olasiz andar makadoniskiy seni maqsadingni bilaman bir paytlar Instagramingni ko'rib qolgan edim mana shu videoni va ko'chirib olgan edim instagramingga mana shu videoni qo'yding va tagidan odamlar komment yoza boshladi bu masonlardan bo'lsa kerak bu sionist tashkilotlardan bo'lsa kerak degan kommentlarni yozishdi va sen mana shu kommentlarni o'qib mana shu videoingni o'sirib tashlading iskandar makaronisku eshityapsanmi dalillari bilan keltirib qo'ydim seni kimligingni sen faqatgina vazifang nimada hozir nimada nima yo'lida harakat qilmoqdasan o'zbekistondagi yoshlarimizni miyasini zaharlab aqli ilmlarimizni obro'sizlantirmoqchisan bu narsalarni xuddi bir oddiy holat sifatida ko'rsatishga harakat qilyapsan buning ketidan nima yotibdi oddiy narsadek gavdalantirishingga sabab odamlarning ko'zi o'rganib qolganidan so'ng demak hamma insonlar ahli ilmlarni so'ksa bo'lar ekanda ahliilmlarni haqorat qilsa bo'lar ekanda mana shunaqa jasmin transga o'xshagan betanlar ko'payaversa bo'lar ekanda mana shunday betang narsalar oddiy holatda ko'rinib qoladi sen betangning dastidan da, sening vazifang mana shu kimlardir senga vazifa qilib uyga vazifa qilib bergan mana shu narsa seni yuzingni ochib tashlaganga hayron bo'lyapsanmi do'stlar do'stlar ko'p blogerlar so'raydi o'zbekistonda yurgan blogerlar uh, qayerdan muncha energiya qayerda munchaв qayerda muncha duh deb so'raydi de, man sizlarga aytaman marixuana bir bog' marihxuana chekib olasiz pizдец bo'ladi bir alam qilsin demak aziz birodarlar mana shu ikkita blogerni ko'rayotgan bo'lsangiz skandar maadonelskiyni obunachisi bo'lsangiz bu blogerni kuzatmang meni ham kuzating demayman mana shu blogerni kanalga kiring birorta buraltı... videosini manfaati bor odamlarga musulmonlarga foydasi bor deb ayta olasizmi yo'q ayta olmaysiz faqatgina so'kinish faqatgina haqorat mana shu haqida faqatgina odamlarni ustidan kuladi o'zini aybini odamlarii ustidan kulib yengib aybini yopib ketishlikka harakat qiladi so'z o'yini qilib deb ruscha gaplarni qo'shib shunday odamlarni haqorat qilib o'zini ayblarini yopib ketadi bu iskandar makronskiy a sizga siz aytishingiz mumkin seni nima ishing bor seni iskandar makroniskiy bilan nima ishing bor ozodbek bilan nima ishing bor deb o'ylashingiz mumkin meni nimaga ishim bo'lmaydi menga o'zbekistondagi xalqimizning yoshlarning kelajagi muhim balki sizga siz uchun muhim emasdir lekin men uchun kelajak muhim bunday betan insonlar ko'payib ketishligini xohlamayman oldingi insonlarimizdek ajdodlarimizdek alisher navoiy amir temur jaloldin manguberdi zahiri muhammad Babur de mana shunday insonlar ko'payishligini xohlayman bunday betainlar ko'payishligini emas yana bir bor aytaman sizlardan iltimos ahli ilmlarni mana bu ikkita betain haqoratladi demak men ham haqoratlasam bo'larkanda de degan fikr degan betayin fikr miyangizga singib qolmasin bularning maqsadi shu obro'sizlantirish ahli ilmlarimizni obro'sizlantirish shuni unutmang ahli ilmlarni so'kish haqorat qilish kufur degan ahli ulamolarimiz bu nima degani buning orqasidan astag'firilloh kofir bo'lib qolishligingiz mumkin siz bilan bizga odamlar savol berishsa sen musulmonmisan deya savol berishsa albatta alhamdulillah men musulmonman deya javob berasiz deya javob beraman lekin mana shu savolni bir kun iskandar makronskiy makdoniskiyga mana shu savolni berishdi qanday javob berganini bilasizmi mana shuni ko'ring keyin mm -hmm. xulosa chiqarasizka musulmonmisiz ha doimgidek original javob aka musulmonmisiz bu javoblarni mani videolarimni ko'rib bilsangiz bo'ladi ter ao sizlar bilan kamina mustafo ismoil va mustafo ismoil kanalini kuzatdingiz sizga yana bir bor aytaman bu blogerlarni kuzatmasligingizni tavsiya qilaman sizga bir well. chekadan Uh, kulgili prikol tarzda ko'rinishi mumkin lekin bu so'zlarning orqasida katta maqsad yotganini keyin bilganingizda keyin kech bo'lishi mumkin o'zingizni ehtiyot qiling bol, sog' bo'ling salomat bo'ling